Oybek, strechniydan kiyayotganlar ko'pinchasi chiroqlari ko'zni oladi. Xenon, LED. Shular mumkinmi? Qoidalar bo'yicha, agarda transport vositasi hozirgacha zavod tomonidan ishlab chiqarilayotgan bo'lsa, mazkur transport vositalariga faqatgina konstruksiyasi nazarda tutilgan chiroqlarni o'rnatishga ruxsat beriladi. Ya'ni, agarda masalan lampalar kuyib qolsa, aynan ushbu turdagi lampalarni yana o'rnatish kerak. Agarda zavod tomonidan ishlab chiqarilishi to'xtatilgan bo'lsa, mazkur transport vositalariga boshqa turdagi chiroqlarni, yoritgichlarni o'rnatishga ruxsat beriladi. Faqatgina o'rnatganda ham belgilangan tartibga rioya etish kerak. Ya'ni, o'rnatilgan chiroq hamda nur sochuvchi bir-biriga mos bo'lishi kerak. Nur sochuvchi albatta o'rnatilishi kerak. Ya'ni, chiroqdan chiqayotgan nurni nur sochuvchi belgilangan me'yorlarda tarqatilishini ta'minlaydi. Gentra Cobalt'li haligacha ishlab chiqariladi. Bular qo'yishi mumkin emasmi shunda? Gentra Cobalt kabi transport vositalari hozirgacha ishlab chiqarilayotganligi sababli, agarda lampasi kuyib qoladigan bo'lsa, aynan ushbu konstruksiyasida nazarda tutilgan lampalardan foydalanish kerak. Boshqa turdagi yoritgichlarni o'rnatishi taqiqlanadi. Bu uchun javobgarligi qanaqa? Javobgarligi konstruksiyasida nazarda tutilmagan yoritgichlardan foydalanganligi uchun O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 127 moddasi birinchi qismi tartibida baza yo'q sozlash miqdorining bir baravari miqdorida jarimaga tortilishi mumkin.